konsensus preambula nva bu so'zlarni mm -hmm. qayerdadir eshitgan bo'lishingiz kerak har bir sohada bo'lgani kabi diplomatiyaning ham o'ziga xos termin va atamalari mavjud biz sizga ularning izohini taqdim etishni boshlaymiz dastlab xalqaro shartnomalarga aloqador so'zlar mazmuniga to'xtalishni lozim topdik konsensus xalqaro shartnomalar tuzishda parlament yoki kengashlarda tegishli qaror qabul qilishdi bunda rasman e'tiroz bildirilmasa ishtirokchilarning umumiy roziligi asosida rasmiy ravishda ovoz berilmaydi konsensus usuli shuningdek xalqaro tashkilotlarda tan olingan bo'lib xalqaro anjumanlar va kengashlarda qo'llaniladi preambula xalqaro shartnomaning kirish qismi konvensiyaning maqsadlarini yoritib beruvchi tushuncha bo'lib uning muhim tarkibi hisoblanadi bunda odatda shartnoma imzolayotgan tomonlar sanab o'tiladi shartnomani imzolash sabablari va maqsadi bayon etiladi bundan tashqari undan konvensiyaga izoh berishda ham foydalaniladi nevaritur diplomatik amaliyotda shartnoma matnini oxirgi muvofiqlashtirish yoki tasdiqlash asnosida ishlatiladigan termin bo'lib hujjatga boshqa o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish mumkin emasligini anglatadi